Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan men Hamid, kanalga xush kelibsizlar. Mana bu video murojaatim hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovichga. Hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Bir vaqtlar siz chet elda yurgan fuqarolaringizni meni fidokorona farzandlarim, meni fidokorona fuqarolarim degan edingiz. Ming afsuslar bo'lsinki, bugungi kunga sizni fidokorona farzandlaringiz va sizni fidokorona fuqarolaringizda ahvoli shu darajaga yetib keldi. Mani kichkinagina e'tirozim migratsiya bo'yicha olib boriladigan islohotlaringizga biz norozimiz, chunki o'zgarish bo'lmadi desak ham bo'ladi. Chunki mana bunaqa holatlar birinchi marta bo'lmayapti, ikkinchi marta bo'lmayapti. Ming afsuslar bo'lsinki, O'zbekistondagi Tashqi ishlar migratsiyasi agentligi va migratsiya bo'yicha tegishli idoralar va Rossiya territoriyasidagi posyolstvolar bu narsaga ko'p holatlarda sukut saqlab kelishmoqda. Siz yetarlicha mablag' ajratishingizga qaramasdan, yetarlicha haq-huquq berishingizga qaramasdan, yetarlicha mansab berishingizga qaramasdan amalda bu narsaga ko'pchilik ko'z yumib kelyapti. Mana shu uchun meni e'tirozim va Rossiyada yurgan fidokorona farzandlaringiz va fidokorona fuqarolaringizni nomidan biz sizdan norozimiz. Berilgan va'dalarga qaramasdan turib, hozirgacha hech qanaqayin o'zgarish bo'lmayapti desam ham adashmayman. Sababi ko'zga ko'rinarli bir yangiliklar bo'lgan emas. Dokument masalasi bo'yicha ham, registratsiya masalasi bo'yicha ham, naborot vaziyat kundan kunga og'irlashib boryapti. Hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, sizdan iltimos, migratsiya agentligi, O'zbekistondagi Tashqi ishlar migratsiya agentligi va migratsiya bo'yicha tegishli idoralar va Rossiya territoriyasidagi posyolstvolarni boshqatdan islohot qilishingizni biz sizdan iltimos so'raymiz. Bunaqa holatlar qachongacha davom etadi? O'zbekiston bilan Rossiyani o'rtasida qanaqa kelishilgan bo'lsa, shu tarzda biz kirib kiryapmiz, Rossiyaga kirib kelyapmiz. Chegarani buzib kirib kelganimiz yo'q. Shunga qaramasdan turib, dokumentni proverka qilmasdan, elektroshoklar bilan urib, haqorat qilib, har xil noinsoniylik xatti-harakatlar bo'lyapti. Hurmatli Shavkat Mirziyoyev, hurmatli prezidentim, bu narsaga jiddiyroq qaraydigan vaqt kelmadimi? Bu narsaga vaqtida nota berish kerak emasmi? Qachongacha bee'tibor bo'lamiz? Qachongacha bemas'uliyat bo'lamiz? Hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, sizdan iltimos, bu narsaga kengroq qarash vaqti keldi. Biz sizni fuqarolaringiz, biz sizni farzandlaringiz, yerdan chiqqan qo'ziqorin emas biz. Kelib turib o'g'irlik qilganimiz yo'q. Qanaqa zakon chiqargan bo'lsa, o'sha zakonga bo'ysunib, sizni fidokorona farzandlaringiz, sizni fidokorona fuqarolaringiz o'sha asos bo'yicha ishlayapmiz. Ming afsuski, bugungi kunga kelib bu narsalar umuman inobatga olinmayapti. Iltimos sizlardan bu narsani boshqatdan islohot qilishlaringizni o'zim va Rossiyada yurgan farzandlaringiz va fuqarolaringiz nomidan iltimos so'rayman. Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, iloji boricha Tashqi ishlar migratsiyasi agentligiga mas'uliyatni his qiladigan, o'zini mansabidan, siz bergan haq-huquqlardan to'g'ri foydalana oladigan shaxslarni qo'yishingizni iltimos so'rayman. Sog' bo'linglar.